Ilhomning yutuqlari bolalikdan e'tirof etilgan. U yaqinlarning faxri edi. Olimpiadada birinchi o'rinlarni olib kelgan, institutlarga grant bilan kirdi. Toshkentda 9 yil ekologiyada ishlab keldi, o'sha paytda faqat rahmatnoma olib kelgan. O'ylamay bosilgan birgina qadam qimmatga tushdi. Oson yo'l bilan pul topish ortidan yolg'iz ona yakka-yagona o'g'li diydoridan mahrum bo'ldi. Men uni ko'chada qo'shnilarim bilan turganimda eshitdim. Qizim telefon qildi. Ukam tergovda ekan, dedi. Bunday xabar kishi qaddini bukishi bor gap. Ammo Shirin Gulopa o'zi qay holatda bo'lmasin dilbandi tomon intilaverdi. Juda qattiq sovuqlarda ham muntazam ravishda bor turdi. Ona ekan xabarni. Tong otishi qiyin, kun otishi qiyin. Qachon kelarkan uyga deb intizorlik bilan kutdim. Farzand sog'inchidan toliqqan ona va qattiq afsusda bo'lgan o'g'il hikoyasi bugungi dasturimizda. Barcha-barchaga salom, efirda men Baxtiyor To'raxonov va bugungi dasturimiz ham e'tiboringizdan chetda qolmaydi deb o'ylaymiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Har bir ota-ona farzandining baxti kamolini ko'rishni istaydi. Orzu niyatlarini farzandlari bilan bog'laydi. Albatta. Bordi-yu o'g'li yoki qiziga biror bir to'rxol bo'lsa, farzandlardan ham ko'ra ko'proq ota-onasi aziyat chekadi. Albatta, u ota-ona sifatida farzandini nojo'ya xatti-harakatini qabul qilish juda ham qiyin narsa bu. E'tiborimiz monitorga qaratsak. 4 ta farzandim bor. Bitta o'g'il, 3 ta qiz. Dadam oddiy dehqon bo'lgan, onam uy bekasi. 2-chi farzandman. Bolaligimda endi tabiat ichida katta bo'lganim, tabiat sohasiga qiziqib o'sha yo'nalishga o'qishga kirganman, Toshkent irrigatsiya meralati institutiga. Institutni bitirib, o'sha soha bo'yicha o'z kasbimni egallaganman. O'g'lim olimpiadada birinchi o'rinlarni olib kelgan, maktabda ham xulqi yaxshi edi, yaxshi o'qigan. Mana institutlarga grant bilan kirdi. Hech ko'chadan uni orqasidan men gap eshitmaganman. Mana Toshkentda 9 yil ekologiyada ishlab keldi, o'sha paytda faqat rahmatnoma olib kelganman. Toshkent viloyat ekologiya qo'mitasi boshqarmasida bosh mutaxassis lavozimida ishlaganman. 2013 yildan kelgan Toshkent viloyatiga qarashli Bekobod tuman ekologiya va atrof muhitni bo'lim boshlig'i bo'lganman. Bu sohada ish olib borganman. O'simlik hayvonot dunyosiga, atrof muhitni muhofaza qilishga, noqonuniy daraxt qirqilishlar, noqonuniy ov yo'nalishlari, tabiatga jamiki nima tegishli bo'lgan narsa hammasiga qarshi kurashardik. Kasbim doirasida shunchalik cho'qqiga erishgan odamlar bitta ish yuzasidan o'zini jinoyat yo'liga kirib qolganligini ko'rdim-da. Farzandini ham baribir o'zgarishi nazorat qilib turish kerak. Ota-ona, oila, farzandi yurish-turishi o'zgarib qolishi mumkin. U necha yoshda bo'lishdan qat'iy nazar. U baribir farzand. Yoshi katta bo'lsa ham farzand. Ota-ona, oila a'zosi birinchi sezadi. O'g'lidir, qizidir, kimdir yurish-turishi o'zgarib qolishi mumkin, qanaqadir hayotida o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Albatta unga qiziqib, vaqtida uni yo'ldan qaytarishga harakat qilish kerak. Dadam 2021 yil avgust oyida olamdan o'tgan. Sog'lomida. Hech qanaqa kasalligi ham yo'q edi. Men o'sha ish paytida edim, davlat ishlarini. Oilaviy yetishmovchilik bo'lib qolgan menda, chunki onam ozgina xasta bo'lib, manzasi bo'lmay qolganda o'sha davrda men tanishlarimdan qarz olib turdim. Uni qaytarish maqsadida vaqt kelyapti, ularga ham pul kerak, kimdan olishingiz, vaqtida berishingiz kerak. Mening oyligimga to'g'ri kelmay qoldi, berishlik. 2022 yil 11-may kuni Bekobod tumani G'alaba mahalla qo'llar yig'inida yashovchi fuqaro bilan tadbirkorlik sohasida ish yuritadi. Ancha yillik tanishim bo'lgan, o'zaro oldi-berdi qilish maqsadli bo'lganda, undan pul oladigan vaqtimda Bekobod shahar prokuratura departament bo'lim xodimlari boshlig'i hamda Bekobod shahar xavfsizlik xizmati xodimi birgalikda tadbir bo'lib, tezkor tadbirga asosan meni olib kelib, tergov jarayoni olib borildi, sud jarayoni bo'lib o'tdi. Haqiqatdan ham mash porasida tushganman. Jinoyat kodining 210 moddasi 2 qismi bilan aybli deb topilib, 5 yil ozodlikdan mahrum etilganman. Men uni ko'chada qo'shnilarim bilan turganimda eshitdim. Telefon bo'ldi. Qizim telefon qildi. Ona dedi, ukam tergovda ekan, dedi. O'g'lim olib ketishganda bitta o'zim qoldim, dedi. Yolg'iz o'g'il juda qiynaldi.
dadasi bo'lganda ham boshqa gap. Dadasi yo'qdan rosa qiynaldim. Tergovlarga bordim, sudlarga bordim. Shunaqa ruhan tushib ketdim. Nima qilishimni bilmayman. Qafasda ko'rib o'g'limdir, rosa yomon bo'ldi men. Har bir oilada ham yetishmovchilik bo'ladi, kelishmovchilik bo'ladi, moddiy tomonlama qiyinchilik bo'ladi. Lekin baribir bu jinoyat sodir etishga sabab bo'la olmaydi. Kredit olishi mumkin, nimadandir voz kechishi mumkin, tejamkorlik qilishi mumkin. Lekin o'sha miqdorni yopish uchun qandaydir bir jinoyatga qo'l urish u umuman noto'g'ri yo'l deb o'ylayman. Endi asosan shu farzandlar ota-onamga yaxshi bo'lsin, yaxshi yashasin deb turib, o'sha jinoyatga qo'l uradi. Lekin qo'lga tushib, jinoiy javobga tortilib qamalib qolgandan keyin ota-onasi qaysi ahvolga tushish kerakini his qilmaydi ular. Jabrini ota-ona ko'radi, yaqinlari ko'radi. Masalan, mana dadam aytadi, to'g'ri yur bola. To'g'ri yur, ko'zingga qarab yur deydi. Bir narsa bo'lsa, qayerdan olding? Bir narsa olib kelsa, agar ota-ona mala deysa, rag'batlantiraversa, yoshligidan bola ham o'shanga o'rganib ham qolishi mumkin. Uni so'ramasa, qayerdan keldi, hali oyligini chiqmagandiku. Faqat u moddiy tomonlama oilani qo'llab-quvvatlasa-da, lekin o'sha moddiy tomonlama mablag' qayerdan kelganligini surishtirmasa, bu ham yaxshi emas. Keling, yana hikoyamiz davomini tinglasak. 2022 yil noyabr oyida Novoy shahar 4-chi son jazo ijro etish koloniyasiga borib tushdim. Jazo ijro etish koloniyasida 20 oy bo'ldim. U yerda xodimlar bizga ish bilan tanishtirib, ish berib, shveyka bo'limida tikuvchi sexida ishlab keldim. Robot tikardik mahkumlarga, mahkumlar kiyim boshi hamda ko'chadan tadbirkorlar shartnoma asosidan koloniya rahbariyati shartnomasida har xil kiyim-kechak, trikotaj mahsulotlari, ular olib kelar, o'shalar tikardik. Mutaxassislar bor edi, ular bizga ish o'rgatib, ish jarayonini ko'rsatib, har doim biz bilan birgalikda ish olib borardi. Biz o'sha kasbga egallardim, o'shanga qiziqish bo'lgan. Jazo ijro etish koloniyasida qiyinchiliklar yo'q. Inson o'ziga bog'ladi hamma yerda, men shunday deb o'ylayman. Faqat qiyinchilik sog'inch bo'ldi. Ya'ni onam yolg'iz o'zi qolgandi. Onam muntazam ravishda bor turdi. 2023 yil juda qattiq sovuq bo'ldi. Sovuqlarda ham ona ekanda baribir endi. Onam bor. Bitta o'g'ilman. Oilamdan uzoqda bo'ldim. Onamni qiynab qo'ydim. Farzandimni sog'inchi, oila sog'inchi. Jigarlarim, opa-singillarim qiynadi. Taqdir ekan. Shunaqa ishlar bo'lib ketdi, endi afsuslandik. O'g'lim mantilarni yaxshi ko'rardi, asal, o'shunaqa narsalar olib borib ko'rib turdi. Har ko'rganimda yig'lab qaytib kelaman. Tun-kun yig'layman. Qizlarim dalda bo'ldi. Tong otishi qiyin, kun botishi qiyin. Qachon shuni borib ko'raman ekan, qachon kelar ekan uyga deb intizor bilan kutdim. Sharoit yaxshi bo'lishi mumkin, lekin o'ziga yarasha baribir qiyinchiligi mana o'zi ham aytgandek, birinchi navbatda sog'inch, oiladan uzoqda bo'lish. Qilmishi sabab yaqinlari aziyat chekayotganligini ko'rishning o'zi katta jazo. Aytayapti, sovuqlarda onam kelib ko'rardi, boshqa qilardi. Topgan tutganini onasi nafaqadagi ayol bo'lgan masalan. O'sha yig'ib terib belgilangan muddat vaqtlarda borib koloniyalardan ota-onasi yoki yaqinlari borib havola oladi. O'sha paytlarda borib uni yetti navbatlarda turishi, onasi uzoq yo'lga borishi oson emas, baribir masofa uzoq, oson emas. Ota-onaning boshi egik bo'lib qolishi juda og'ir narsa. Farzandini u yerda nima qilyapti, qanday yashayapti, ertaga kelgandan keyin sinfdoshlari, oshna-og'aynilari bor, ular qanday qabul qiladi? Biz jamiyatimizning ichida sog'lom fikrlashni paydo qilishimiz kerak. Hayotda xato qilishi mumkin. Ammo u to'g'ri yo'lga kirishini ta'minlashimiz kerak. Qabul qilmasa, ular bilan masalan uni qamalganini yoki sudlanganligini yuziga solib, mahallada yoki bir jamoat joyida bir gapiradigan bo'lsa, u chidolmas, u qabul qilmasligi mumkin. Yana uni urib biron joyda masalan bir shikast yetkazib, o'shanga jinoyat sodir etish mumkin yana. O'sha narsa. Keraksizligini his qilish bu og'ir. O'zini keraksizligini his qilish, jamiyatga bir ortiqcha yuk ekanligini yoki o'zini shunaqa yo'qotib qo'yganligini qabul qilish yaqinlariga ham oson emas. Nima bo'lganda taqdirda ham qo'llab-quvvatlash kerak. Jamiyat
shu insonlarga yana to'g'ri ishonch bildirish kerak, xavfsizlik yo'li bilan ishonch bildirish kerak deb o'ylayman. Shu bois ham mana shu tizim joriy etildi. Joriy etildi. 2019-yil 1-yanvardan boshlab probatsiya xizmati tashkil topgan. Endi asosiy probatsiya xizmatining faoliyati ham shundan iborat. Jazoni o'tib qaytgan shaxsni jamiyatga moslashtirish, uni tuzalish yo'liga qaytarish, to'g'ri yo'lga o'tish uchun nimaga kerak bo'lsa, qonunda belgilangan hammasini shu probatsiya xizmati xodimlari tashkil qiladi. Ya'ni jazosini o'tab bo'ldi, aybiga iqror bo'ldi, pushaymonlik bildirdi, ozodlikka chiqqandan keyin baribir moslashish qiyin bo'ladi. Lekin o'sha probatsiya xizmati bilan hamkorlikda mahalla, profilaktika inspektori, hokimlik, tuman hokimligi, ijtimoiy maslahat bo'limlari bor, moddiy tomonlama ko'maklashishadi, ishga joylashtirish masalasi. Hech ham hozirgi kunda jazoni o'tab qaytgan shaxs o'z holiga tashlab qo'yilmaydi. 4 yil jazoni o'tash koloniyasidan yaxshi ishlaganim uchun 2023-yil avgust oyida komissiya tashkil qilindi. Ma'qul topgan uchun yaxshi ko'rsatkichlik ko'rsatganim uchun sud tomonidan menga insonparvarlik davlatnomasi qo'llanib, muddatidan oldin ozod etib, Toshkent viloyati Zangiota tumaniga 42 sonli mintaqaviy manzilli koloniyaga yubordim. Manzilli koloniyaga 2023 sentyabrda kirib keldim. Shartnoma qilgan obyektlar bor, o'sha obyektlarga joylashtirdi. Perchatka ishlab chiqaradigan sexga, Toshkent shahar Sergeli tumanida joylashgan obyektda u yerda sharoitlari hammasi zo'r, xodimlari ham u yerda 3,5 oy ishladim. U yerda ham muddatidan oldinroq insonparvarlik davlatnomasi qo'llash to'g'risida komissiyasi bo'ldi. Yaxshilagan mahkumlarni Zangiota tuman sudyasi chaqirdi, hammani yig'ib o'sha yerdagi loyiq deb topganini va shular qatorida meni ham 2024-yil 15-yanvar kuni jazoni o'talmay qolgan bir qismini axloq tuzash jazosiga almashtirildi. O'sha meni ozod qilgan kunni umuman uydagilar xabari bo'lmagan. Keldim, uyda hech kim yo'q. Endi onam, singlim ikkalasi opachamga ketgan ekan. Opachamnikiga borib, kirib bordim. Onam yig'lab ancha xursand bo'lib. Katta qizimnikiga xabar olishga borsam, shu yerda o'tirsam, o'g'lim kirib keldi. Xursand bo'lib, bolajonimni kutib oldim. Uzr so'radi. Onajon, meni kechiring dedi. Meni kechiring. Sizga ko'p tashvishlar olib keldim. Endi xudo xolasa unaqa bo'lmaydi ona. Farzandlik burchimni oqlayman. Yoningda yondosh bo'laman dedi. Jazo ham o'z-o'zidan yengillashtirilmaydi. Ichki tartib qoidalariga amal qilgan, mehnatga faol munosabatda bo'lgan shaxslarga nisbatan qo'llaniladi. Ichkarida tartib qoidalarini buzib yursa yoki jazoni o'tash tartib qoidalarini mensimasa, unga nisbatan insonparvarlik davlatnomalari qo'llanilmaydi. Ushbu shaxs ham jazoni o'tash joyida belgilangan tartib qoidalariga amal qilganki, tuzalish yo'liga o'tdi deb topilib, Jinoyat kodeksining 74-moddasiga asosan bu shaxsga insonparvarlik davlatnomalari qo'llangan. Birinchi marta jinoyat sodir qilishi va pushaymonligi har bir tomonlama hisobga olinadi. Keling yana lavhamizni tomosha qilsak. Ozod bo'lib kelganimdan keyin Begobod tumani propozitsiya bo'lim xodimlariga uchrashdim. Hujjatlarimni olib kelib topshirdim Begobod tumani propozitsiya xodimlari. O'zlari olib meni birgalikda borib markaz shifoxonada ko'riklardan o'tkazib, hujjatlarimni rasmiylashtirishga amaliy yordam berib, birga yurib hamma hujjatlar qilib bo'lgandan keyin ular ish taklif qildi propozitsiya xodimlari. Bu yoqdan kelgandan keyin ishga joylashib, davlatga 20% protsentga chiqqanman u. Uni to'lashim kerak. O'zim yo'nalishim tegishli bo'lgan qismida ish yo'nalishi bor ekan Begobod davlat o'rmon xo'jaligida. U yerga ishga joylashtirdi. Keyin ular bilan maslahatlashdim o'sha jarayonda. Mana shu yerga yo'nalish bo'yicha tadbirkorlik ochmoqchiman uyda dedim. Turibsiz tadbirkorlikni ham xudo xolsa qisman boshladim. O'zim yig'gan ozgina tegan pullarim bor edi. Oyoqdan oyliklar oldim ishlagan. Mana shu mashinalarda, mana shu dazmollarni qo'ldan kelguncha olib, materiallarni olib kelgizib, shu uyda kichkinagina oila tadbirkorlik ochib, yo'lga qo'yib, buni keyin kelajakda kengaytirish maqsadlari bor. Jazoni jazo koloniyasida o'tirganimda o'zimga tegishli xulosa chiqardim. Afsuslanaman bu bo'lgan ishlardan. Afsuslangan bu narsani orqaga qaytarib bo'lmaydi. Mana endi kelajakda xudo xolasa yaxshi yashashga, to'g'ri yo'lni ishlashga, onamni, oilamni bag'rida bo'lib, tadbirkorlikni yanada kengaytirib, davlatimizga yaxshi bir foydasi tegadigan inson bo'lib, tadbirkorlikka olib bormoqchiman. Endi ozodlik baribir boshqada. Bu holatlar xudo xolasa hech qachon qaytarilmaydi deyman, bu aniq. O'zimga tegishli xulosa chiqarganman. Begobod tuman ichki ishlar propatsiya bo'limi xodimlariga ham minnatdorchilik bildiraman. Prezidentimizga ham katta rahmat. Inson parvarlik davlatnomasini qo'llab shu qonunni
farmoyishlarga so'ng ozod bo'lib oilam bag'riga qaytganimdan xursandman. Uylantirdi ham shashming ona shashming ona deb. Shu 32 yoshida uylandi. Yaxshi edi, endi qandaydir kelishmadi deb, endi hozir lekin yashamaydi oilasi bilan. Bittagina qizchasi bor. 2019-yilda uylanganman. Oilaviy muammolar bo'lib, hozirgi kunda oilam bilan yashamayman. Qiz farzandim bor, 3.5 yoshda. Ko'rgan har doim boraman. Begobod tumani davlat o'rmon xo'jaligida oddiy ishchi sifatida faoliyatini olib boryapti. Bundan tashqari, ishdan tashqari tadbirkorlik faoliyatini ham yo'lga qo'ygan. Jazo muddatini o'tash jarayonida shunchalik yengillik prezidentimiz tarafidan berildiki, uyda o'tirib, hatto o'z tadbirkorlik ishini rivojlantirishi mumkin. Bu tadbirkorlik bo'yicha prezidentimizning 299 sonli qarorlari bor. Ya'ni ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tab qaytgan shaxslar tadbirkorlik, hunarmandchilik faoliyatini yuritmoqchi bo'lsa, bir martalik, ya'ni eng kam oylik ish haqqining 10 barobari miqdorida subsidiya ajratish to'g'risida qarorlari bor. Katta yordam. Shu o'rinda Ilhomni suhbatimizga chorlasak, uni taklif etsak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Marhamat, keling. Tadbirkorlik endi qanday ketyapti? Yaxshimi? Xudoga shukr. Trikotaj mahsulotlari, oilaviy tadbirkorlik ochganmiz. O'shanga tadbirkor yurgizib boshladik. Yaqinlaringiz ham sizga yaqin ko'makchi. Opa singillarim ko'mak birgalikda oilaviy. Ish jarayoningizga e'tibor qaratsak. Akam tadbirkorlik boshlaganlar, oilaviy tadbirkormiz. Men Bukaga uzatilganman. Bukadan buyoqqa kelib, qatnab, ishlab ketaman. Hozir ayollarga tikyapmiz, ko'ylak lozimlar. Undan oldin trikotaj tetiskga tikdik, 1 yoshdan 1.5 yoshgacha obrazist chiqarib yubordik. Xudo xohlasa, ularga ma'qul kelsa, keyin ish olamiz. Katta pocham katta chevarlar. Opacham bizga o'rgatganlar. Materialni akamni opacham bo'lib keladilar. Andozalarni opacham qilib beradilar, biz o'zimiz metda bostirib tikamiz. Oilaviy daromad bo'lyapti. O'zimdan tikkan mahsulotlarim asosiy yosh bolalar uchun, mana bu 17-16 yoshli bolalar uchun tepa past dvoyka deydim. O'zim tikkanman buni. Ulardan 4-ta 5-ta egzemplyardan qilib, bir ikkitasi bilan shartnoma arafasida turibmiz. Ular tikkan mahsulotni ko'rib, sifatiga qarab baho berib, agar ularga yoqsa, ko'proq zakkasi berishib, mana bu asosiy 1.5 yoshli 2 yoshli farzandlar uchun tepa past bu ham dvoyka. Materiallar hamkorim bor, fabrikasi bor, ulardan olib turaman. Keraklisini hali yana olib keladi yaqin kunlarda. Yashirin iste'dod o'zi bo'lgan. Ha? Zebuni zopa shunaqa deyiladi-yu. Ha, qoldim hozir. Harom qoldim. Og'ir hayot yo'lidan o'tyapsiz ekan. Ammo hozirgi irodangiz sinmaganligi, o'zingizni ichki iqtidoringizni topib, mana shu probatsiyadagi mana bu insonlar bilan birga sizni ichki dunyoingizni o'rganib, to'g'ri yo'l topganiga men qoyil qoldim. Masalan, psixolog bo'lib ketishganda shu insonni haqiqatan aytadigan gapini ustidan chiqadimi yo'qmi? Qilolmasa-chi degan narsani oxirigacha o'ylab, menimcha yo'l tanlashgan. Hamma ham to'g'ri foydalanmaydi. Ya'ni shuning uchun ham tuman shahar hokimliklarida komissiya ishchi guruhi yaratilgan. Ya'ni o'zini loyihasini, qilmoqchi bo'lgan rejasini tadbirkorlik yo'nalishi taqdim etadi. O'shani tushuntirib berib bilish kerak. Ishontira bilish kerak. Ya'ni bu davlat tomonidan ajratiladigan mablag' uni olgandan keyin bilganini qilish kerak degani emas. Uni to'g'ri foydali narsaga, tadbirkorlikka yo'naltirish kerak. Buni ham nazorati bor. Ya'ni probatsiya guruhi xodimlari ushbu subsidiya mablag'i berilgandan so'ng ham uni muntazam nazorat qilib boradi. Hikoyangizni biz tingladik. Boshida birdan katta bir mablag' olish istagi bo'lgan. Endi hozir o'zingiz tushunyapsizki, mehnat bilan ham da katta daromad topish mumkin. Mumkin. To'g'rimi? Da. Unga harakat qilish kerak, mehnat qilish kerak. Kelajakda nasib kengaytirish. Kengaytirish niyatingiz bor. Va menimcha PJ's aynan oilaviy korxona tashkil etmagansiz, chunki shu didorlashuvga gohida imkon borida biz qadriga yetmaymiz. Da.
o'zimga kerakcha xulosa qilib saboq oldim. Oila sog'inchi dedim, baribir uni tasavvur ham qilib olaman. Mana nima deb ta'riflashga tiloji dedim-ku. Har qanday qiyinchiliklarga chidash mumkin, lekin sog'inch insonni ichidan yemiradi. Faqat sog'inch emas, balki ularga bergan azori, ularni o'z o'g'liga, o'z qiziga bergan ishonchini qandaydir bir yo'qqa chiqarish, bu tuyg'ularni aytish qiyin va o'ylaymanki, bizning jamiyatimiz sog'lom fikrlay oladi. Mana shu doirada juda ham yaxshi qonunlar ishlab chiqarilgan. Mana foydalandilar. Nafaqat jazoni ertaroq o'tab tugatish, balki jazoni tugatish mobaynida bir kasbga ega bo'lish, oilasini boqib turish, keyinchalik katta tadbirkor bo'lib ketish imkoniyatlarigacha taqdim qildi va kelajakda bunday insonlar xalqimizni yana bir marta kuchiga aylanadi deb o'ylayman. Oldingizda endi rejalar ko'p. Bu shunday qolib ketmaydi. Halol bejana terib oila boqish maqsad qilganmiz. Xudo xolisa bu bilan chegaralanib qolmayman. Oilaviy tadbirkorlikni kengaytirish maqsad. Endi bundan buyog'iga xonadoningizda faqatgina quvonch shodliklar bo'lsin va oyingizda xursandchilik. Xursandchilikda. O'z yoshlarini ko'ring, bugungi ishtirokingiz va suhbatingiz uchun rahmat, oqshomingiz xayrli bo'lsin.